Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Navbatdagi ona tili darsimizni boshlaymiz. Aziz o'quvchilar, darsga tayyor bo'lsangiz, demak, bugungi yangi mavzuni daftaringizga yozib oling. Darsimiz mavzusi sof va vazifadosh ko'makchilar. Aziz o'quvchilar, biz yordamchi so'z turkumlari haqida siz bilan yangi bilimlar egallayotgan edik. Yordamchi so'z turkumlarini 3ta guruhga bo'lib o'rganayotgan edik. Ya'ni ko'makchilar, bog'lovchilar, yuklamalar kabi guruhlarga ajratgan edik. Va o'tilgan darsimizda biz ko'makchi haqida yangi bilimlar olgan edik. Eslaymiz, ko'makchi ot, olmosh, harakat nomi, sifatdosh o'rnida qo'llanib, ularni hokim so'zga bog'lash uchun xizmat qiluvchi bilan, uchun, singari, orqali, sayin kabi so'zlarni biz ko'makchilar deb o'rgangan edik. Umumiy jihatlariga to'xtalib o'tgan edik va qoidalar bilan tanishib chiqqan edik. Keling, endi bugun biz siz bilan sof ko'makchilar va vazifadosh ko'makchilarga alohida to'xtalib o'tamiz. Xo'sh, eslaymiz, sof ko'makchilar deb nimalarga aytilar edi? Sof ko'makchilar mustaqil ma'no anglatmaydi. Kelishi qo'shimchalariga yaqin turadi deyilgan qoida bilan tanishgan edik. Vazifadosh ko'makchilar esa bir o'rinda ko'makchi, bir o'rinda mustaqil so'z bo'lib kela oladigan ko'makchilar deb siz bilan o'rgangan edik. Keling, endi ushbu ikkala ko'makchining turiga alohida to'xtalib o'tamiz. Xo'sh, sof ko'makchilarga qaysi so'zlar kiradi va ular qanday vazifa bajaradi? Sof ko'makchilariga bilan, uchun ko'makchilari kiradi va badiy uslubda ushbu ko'makchilar la, chun shaklida qisqargan holatda ishlatiladi. Ushbu ma'lumotlarni doimo esda saqlashga harakat qiling. Bundan tashqari sof ko'makchilarga sari, sayin, singari kabi ko'makchilar, bundan tashqari kabi, qadar, uzra kabi ko'makchilar kiradi. Aziz o'quvchilar, daftaringizga yozib oling va sof ko'makchilarni har doim esda saqlashga harakat qiling. Bundan tashqari tufayli, haqida, birga, holda kabi ko'makchilar sof ko'makchilar sifatida o'rganilar ekan. Quyidagi barcha ko'makchilarni daftaringizga ko'chirib oling. Aziz o'quvchilar, keling endi vazifadosh ko'makchilarga to'xtalib o'tamiz. Darsligingizga diqqat qilgan bo'lsangiz, vazifadosh ko'makchilar bilib oling sahifasida chiroyli qilib ko'rsatib o'tilgan. Bitta o'ringa e'tibor qaratishingiz kerak bo'ladi. Vazifadosh ko'makchilar quyidagi so'z turkumlaridan, ya'ni ot, sifat, ravish so'z turkumidan va fe'lning ravishdosh shaklidan kelib chiqqanligini ko'rishingiz mumkin. Ot so'z turkumi asosida vazifadosh ko'makchilar yuzaga kelgan. Bularga ost, ust, yon, tomon, qoshida, boshida kabi ko'makchilar kiradi. Sifat so'z turkumidan hosil bo'lgan ko'makchilarga esa orqa, ro'para, muvofiq, yarasha, boshqa, qarshi kabi ko'makchilar kiradi. Ravish so'z turkumidan hosil bo'lgan ko'makchilarga esa oldin, avval, keyin, so'ng, ichida, burun kabi ko'makchilar kiradi. Ravishdosh, ya'ni fe'lning ravishdosh shakli yordamida yuzaga kelgan ko'makchilarga esa bo'ylab, qarab, ko'ra, deya, deb, o'xshab kabi ko'makchilar kiradi. Aziz o'quvchilar, jadval asosida quyidagi ko'makchilarni yod olishga harakat qiling va albatta mashqlar bajarish paytida sof ko'makchilar va vazifadosh ko'makchilarning o'rniga ahamiyat qarating. Endi tahlil jarayoniga e'tiboringizni qarating. Tahlil jarayonida biz sof ko'makchilar va vazifadosh ko'makchilarni so'zlar bilan birgalikda qo'llab ko'ramiz. Sof ko'makchilarga uchun bilan ko'makchilarni kiritgan edik. Xalq uchun,
ukam bilan tarzida ishlatiladi. Ya'ni vatan haqida sen tufayli tarzida ham sof ko'makchilarni demak so'zlarga qo'shilgan holatda ishlatishimiz mumkin. Vazifadosh ko'makchilarga e'tiboringizni qarating. İş ustida vijdoni oldida, ya'ni biz siz bilan vazifadosh ko'makchilarga ust, old so'zlarini kiritgan edik. Demak, ushbu so'zlarga qo'shimchalar qo'shiladi va quyidagi holatlarda ishlatiladi. Yo'l boshida, uyga qarab, kabi birikmalarda ham ko'rib turganingizdek, vazifadosh ko'makchilar so'zlar bilan birgalikda qo'llanib kelayotganligini ko'rishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, keling endi darsligingizda berilgan 160-mashqni birgalikda bajaramiz. Demak, berilgan gaplar ichidan ko'makchilarni topamiz va qanday ma'no anglatayotganligiga diqqatimizni qaratamiz. Birinchi gapda she'r berilgan. Temur tig'i yetmagan joyni qalam bilan oldi Alisher. Ushbu gap tarkibida kelayotgan bilan ko'makchisi vosita ma'nosini anglatib kelayotganligini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni qalam vositasida yozgan she'rlari vositasida butun dunyoni egalladi degan ma'no kelib chiqyapti. Keyingi gapga diqqatingizni qarating. Qog'oz oq bo'lgani uchun unga so'z bitadilar. Nima uchun? Demak, ushbu o'rinda kelayotgan uchun ko'makchisi sabab ma'nosini ifodalab kelayotganligini ko'rishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, daftaringizga chiroyli qilib yozishda davom eting. Darsligingizdagi 161-mashqda ham biz ko'makchilarga alohida e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Birinchi gapga diqqatingizni qarating. Qalamla men to'qiyman qo'shiq, u insonga elga xizmati. Ushbu o'rinda kelayotgan la qo'shimchasiga diqqatingizni qarating. La qo'shimchasi bilan ko'makchisining qisqargan shakli hisoblanadi. Ya'ni qalam bilan men to'qiyman qo'shiq deyilgan ma'no yuzaga keladi va albatta ushbu gap tarkibida kelayotgan la qo'shimchasi ham vosita ma'nosini ifodalaydigan bilan ko'makchisi o'rnida qo'llanib kelayotganligini ko'rishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, keling endi darsligingizdagi birinchi topshiriq ustida ishlaymiz. Aziz o'quvchilar, gapga diqqatingizni qarating. Qoziq ustida qor turmas. Ushbu o'rinda ustida so'zi ko'makchi, ya'ni vazifadosh ko'makchi ekanligini bilasiz. Endi diqqat qiling. Ushbu o'rinda ustida so'zi ko'makchi emas. Ya'ni gap tarkibida kelayotgan ustida so'zi ko'makchi emas, mustaqil so'z hisoblanadi. Chunki aziz o'quvchilar, qoziqning ustki qismi bor. Ustki qism ma'nosini ifodalab kelayotganligini ko'rishingiz mumkin. Keyingi o'ringa diqqatingizni qarating. Gap futbol o'yini ustida ketardi. Ushbu gap tarkibida kelayotgan ustida so'zi esa ko'makchi, ya'ni o'zidan oldingi so'z bilan birikib kelayotganligini ko'rishingiz mumkin. Agar so'z mustaqil so'roq olib keladigan bo'lsa, u mustaqil so'z hisoblanadi. Agar so'z o'zidan oldingi so'z bilan birikib, birgalikda bir xil so'roqqa javob bo'lib kelayotgan bo'lsa, unda u ko'makchi vazifasini bajaradi. Ushbu ma'lumotlarni doimo esda saqlashga harakat qiling. Darsligingizda berilgan 164-mashqqa diqqatingizni qarating. Berilgan ko'makchilarni biz sof ko'makchilarga va vazifadosh ko'makchilarga ajratishimiz kerak. Aziz o'quvchilar, diqqat qiling, sof ko'makchilarga bilan, uchun, haqida, tufayli, so'ngra, sayin, qadar, sari kabi ko'makchilari kiradi. Vazifadosh ko'makchilarga esa orqa, ro'para, muvofiq, yarasha, boshqa, qarshi kabi ko'makchilar oldin, avval, keyin, so'ng, ichida, burun kabi ko'makchilar bo'ylab, tomon, qarab kabi ko'makchilar aziz o'quvchilar vazifadosh ko'makchilarga kiradi. Ushbu ko'makchilarni alohida tarzda yod olishga harakat qiling. Aziz o'quvchilar, endi esda saqlaydigan ma'lumotlarni belgilab oling. Kelishiklar va ko'makchilar
o'zaro ma'nodosh bo'lib kela oladi. Ya'ni o'zaro sinonimlik hosil qiladi. Masalan, ukam uchun oldim. Ushbu gap tarkibida kelayotgan uchun ko'makchisiga diqqatingizni qarating. Uchun ko'makchisini o'rnida biz kelishni, ya'ni jo'nalish kelishigini qo'shimchasini ham qo'llay olamiz. Ukamga oldim. Ushbu ikkita gapdan biz bir xil ma'no tushunamiz va albatta kelishiklar va ko'makchilar orasida ma'nodoshlik yuzaga keladi. Ushbu ma'lumotni har doim esda saqlashga harakat qiling. Bundan tashqari o'rin payt kelishigi qo'shimchasi da ham kelishiklar bilan o'zaro ma'nodosh bo'lib kela oladi. Masalan, qalamda yozdi, qalam bilan yozdi. Bundan tashqari chiqish kelishigi qo'shimchasidan ham ko'makchilar bilan ma'nodosh bo'lib kela oladi. Masalan, radiodan eshitdi, radio orqali eshitdi. Ushbu ikkala gap tarkibidan ham biz bitta ma'no tushunishimiz mumkin. Ya'ni kelishiklar va ko'makchilar o'rtasida ma'nodoshlik yuzaga kelayotganligini ko'rishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi sof ko'makchilar va vazifadosh ko'makchilarga bag'ishlangan ona tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Darsimiz yakunida mustaqil bajarish uchun topshiriqni daftaringizga belgilab oling. Darsligingizda 163-chi mashq berilgan. Maktabimiz kutubxonasida mavzusida ko'makchilardan foydalanib hikoya yozing. Ko'makchilarning talaffuzi va imlosi haqida so'zlang. Aziz o'quvchilar, siz chiroyli husnixat bilan matnni tuzing va ko'makchilarga qo'shilib kelayotgan qo'shimchalarga diqqatingizni qarating. Asosan qo'shimchalar vazifadosh ko'makchilarga qo'shilib keladi. Shuning bilan bugungi ona tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ona tili darslarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana siz bilan bugun 7-sinf jahon tarixi darslarini davom ettiramiz. O'ylaymanki, siz darslarga tayyorsiz va darsimizni boshladik. Bugungi mavzumiz o'rta asrlarda tovar ishlab chiqarishning rivojlanishi va bozor va yarmarkalar deb nomlanadi. Albatta, biz 7-sinf jahon tarixida o'rta asrlar tarixini o'rganib chiqamiz va ayni o'rta asrlar tarixi esa o'z navbatida 3 davrga bo'linar edi. Ya'ni biz 1-chi va 2-chi boblarda darsligimizni, demak, ilk o'rta asrlar tarixiga nazar solgan edik. Endi bugun 3-chi bobning 1-chi mavzusini ko'rib chiqamiz va albatta ushbu mavzu rivojlangan o'rta asrlar tarixiga oid hisoblanadi. Bugungi mavzumizni quyidagi reja asosida ko'rib chiqsak, diqqat qiling. 1. Tovar xo'jaligining paydo bo'lishi, 2. Sharq mamlakatlari bilan savdo, 3. Savdogarlar va bozorlar, 4. Banklar, yarmarkalar va birjalar. Albatta, biz ilk o'rta asrlardan ko'ra rivojlangan o'rta asrlarda yana ham iqtisodiy va ijtimoiy hayotning tezlashishi va xo'jalikning turli xil jabhalarida rivojlanishini ko'rishimiz mumkin. Yodingizda bo'lsa, ilk o'rta asrlarda asosan natural xo'jalik rivojlangan edi. Ya'ni natural xo'jalik nima? Natural xo'jalik o'z ehtiyojlarini o'zi yaratgan mahsulot va xizmatlar bilan qondiradigan xo'jalik hisoblanardi. Albatta, natural xo'jalik dastlab ilk o'rta asrlarda katta yer egalariga xos bo'lgan xo'jalik hisoblanib, ular asosan, demak, mablag'lar bilan emas, balki natura holatda, ya'ni ishlab chiqarilgan mahsulotlarning o'zi bilan ta'minlanar edi. Lekin ushbu mahsulotlar sotish maqsadida ishlab chiqarilmas edi. Keyingi davrda esa rivojlangan o'rta asrlarda tovar xo'jaligi paydo bo'la boshladi. Ya'ni tovar xo'jaligi nima?
Tovar xo'jaligi mahsulotlarni bozorda sotish yoki ayirboshlash uchun ishlab chiqariladigan xo'jalik hisoblanar ekan. Ya'ni ushbu hodisa qanday ijtimoiy hayot bilan bog'liq? Yodingizda bo'lsa, o'rta asrlar Yevropa tarixida dastlabki shaharlar yuzaga kela boshladi. Aynan o'rta asrlardagi ushbu shaharlarda tovar xo'jaligi va hunarmandchilik va savdoning ana shu tovar xo'jaligi bilan bir-biriga bog'lanib ketishi natijasida shaharlarda odamlar gavjumlasha boshladi va natijada ular o'rtasidagi savdo munosabatlari rivojlanishi natijasida ana shu rivojlangan o'rta asrlardagi shaharlar borgan sari kengaya boshladi va nafaqat o'zlarining mamlakatining iqtisodiy hayotida balki butun bir dunyoda o'z o'rinlariga ega bo'la boshladi. Albatta, sizga ma'lum, ilk o'rta asrlarda feodal tuzum o'ziga xos bir an'analarga ega edi. Ya'ni davlat asosan katta yer egalari tomonidan boshqarilar edi. Lekin rivojlangan o'rta asrlarda esa ushbu katta yer egalaridan mustaqil ravishda yashaydigan va o'z erkinliklarini sotib olgan hattoki hunarmandlar va turli xil demak kasb egalari ma'lum bir hududlarda shaharlarni yuzaga kelishiga sababchi bo'lishdi va ushbu shaharlarning rivojlanishida turli xil sexlarning tashkil qilinishi, ya'ni sexlar nima edi? Sexlar ma'lum bir hunar bilan shug'ullanuvchi kishilarning jamoasi edi. Ana shu sexlarning tashkil topishi va shaharlarda o'rnashib borishi natijasida rivojlangan o'rta asrlardagi shaharlar yanada taraqqiy eta boshladi. Xo'sh, qaysi holatlar ushbu tovar xo'jaligini yanada rivojlanishiga sabab bo'ldi? Yodingizda bo'lsa, natural xo'jalik mavjud bo'lgan jamiyatda asosan demak gersiklik yoki graflik yoki ulardan kichikroq bo'lgan vassallik, ya'ni ana shu feodal tizimning vassallik tizimi asosida shakllangan bir necha kichik-kichik yer egaliklari ham mavjud edi. Ya'ni baron yoki ritsar kabi ana shu oddiy ritsar ham eng kichik bir feodal jamoaning yoki xo'jalikning yo'lboshchisi, ya'ni rahbari sifatida ma'lum bir kichik-kichik qishloqlarni boshqarar edi. Lekin tovar xo'jaligi endi ular o'rtasidagi munosabatlarni yana ham tezlashtirishga sabab bo'lgan ekan. Ya'ni endi tovar xo'jaligida yo'llar bexatar bo'lishi va ana shu yo'llarni savdo aloqalari uchun xizmat qilishi zarurligi sezila boshladi. Va natijada mana xaritadan agar e'tibor bersak, G'arbiy Yevropa, umuman Yevropa hududida bir qancha savdo yo'llari shakllana boshladi. Nafaqat quruqlik yo'lida, balki dengiz yo'lida ham o'zaro savdo aloqalarini rivojlanishiga aynan tovar xo'jaligi tezkorlik bilan, demak, ta'sir qildi. Misol uchun Levant savdo yo'li bu Fransiyani dengiz orqali Vizantiya hamda Osiyo mamlakatlari bilan o'zaro savdo aloqalarini bog'lab turgan bo'lsa, shimoliy savdo yo'li esa Boltiq bo'yi va Brugge, Lyubek va Novgorod shaharlari bilan doimiy ravishda savdo aloqalarini rivojlanishiga sabab bo'lgan ekan. Bundan tashqari, markaziy hududlarda ham bir qancha savdo yo'llari yuzaga kela boshladi. Shimoliy savdo yo'li bo'ylab joylashgan Germaniyani, demak, 70 ga yaqin shaharlarini birlashtirgan yana bir savdo yo'li bu aynan Ganza shaharlar ittifoqiga kirgan shaharlarni birlashtirgan ekan. Levant yo'lida joylashgan Vizantiya va Genuya shaharlari esa, mana Vizantiya va Genuya, ya'ni Apennin yarim orolining shimolida joylashgan mana shu rivojlangan o'rta asrlardagi respublikalar, ya'ni o'zlari mustaqil ravishda o'zlarini boshqargan, demak, rivojlangan o'rta asrlardagi shahar davlatlar hisoblanadi. Ana shu shahar davlatlar kuchli dengiz flotiga ham
ega bo'lgan va ana shu savdolarni kuchaytirish uchun hattoki ma'lum bir vaqtlarda urush holatlari ham yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan ekan. Ana endi feodal tuzumga xos bo'lgan davlatlardan tashqari ana shunday mustaqil bir respublikalar ham yuzaga kela boshladiki, ular endi feodallik tuzumi emas, balki tobora yangi bir jamiyatni yuzaga kelishiga ta'sir qila boshladi. Ya'ni kapital xo'jaligini yuzaga kelishiga ta'sir eta boshladi. Lekin aynan kapital tuzum bu davrlarda paydo bo'lmagan bo'lsa-da, lekin boshlang'ich ana shu kapital xo'jalikka ta'sir etuvchi, ya'ni tovar xo'jaligini yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan ekan. Savdo yo'llaridan yana Genuyani etishimiz mumkin. O'rta yer dengizi sohillari bo'ylab Italiya savdogarlari o'zlarining savdo manzilgohlari, ya'ni faktoriyalarni tashkil qilishgan. Ana shu Genuya, hattoki Venetsiya ham eng ko'p, demak, faktoriyalarga ega ekan. Faktoriya o'zi nima? Ya'ni ushbu respublikalar, ya'ni savdo aloqalarini olib boruvchi respublikalar, hattoki ularning tovar xo'jaligi yaxshi rivojlanganligi uchun O'rta yer dengizi qirg'oqlarida bir qancha o'zlariga tegishli savdo markazlari, ya'ni kichik-kichik, demak, bozorlarini tashkil qilishgan ekan va ana shu bozorlar orqali ular savdo aloqalarini olib borishgan. Va muntazam ravishda, demak, savdoda mavjud bo'lgan barcha mahsulotlarni ayirboshlash orqali o'zlarining, demak, ijtimoiy iqtisodiy hayotini barqarorlashtirib, hattoki Yevropaning boshqa shaharlarini ham ana shu iqtisodiy munosabatlar shakllanishiga turtki berib turgan ekan. Endi savdogarlar haqida gapiradigan bo'lsak, borgan sari ana shunday tovar xo'jaligiga asoslangan jamiyatda mavjud bo'lgan savdogarlar tobora boyish ilinjida, hattoki xavfli bo'lgan uzoq-uzoq, demak, sayohatlarni amalga oshirishga jazm qilishgan. Nima uchun? Aynan yanada boy bo'lish uchun ular yangi bir jamiyatlardan yangi bir mahsulotlarni o'zlariga olib kelib va Yevropada sotish uchun va yangi-yangi bozor o'choqlarini tashkil qilish uchun ana shunday sayohatlarni amalga oshirishgan ekan. Masalan, mashhur o'sha Marco Polo'ni oilasini aytishimiz mumkin. Marco Polo 25 yil davom etgan sayohatning 17 yilini Xitoydagi, demak, Mo'g'ullar xoni Xubilay saroyida xizmat o'tkazdi va Yevropaliklardan birinchi bo'lib bu sirli ulkani o'z kitobida muhrladi va natijada mana shu holatni o'qigan va, ya'ni Marco Polo'ning kitobini o'qigan Yevropaliklar uzoqda, ya'ni Sharqiy Osiyoning eng chekka hududlarida mavjud bo'lgan, demak, yangiliklar bilan xabar topishdi va natijada ana shu o'lkalar ular uchun boy o'lkalar sifatida namoyon bo'la boshladi. Hattoki Hindistondagi boyliklar ham ularni, demak, o'zlariga jalb qila boshladi. Osiyo mamlakatlarida asosan Yevropaga ziravor mahsulotlari va qo'l mehnatiga asoslangan hunarmandlarning turli xil buyumlari aynan o'sha Osiyo bozorlariga yevropaliklarni qiziqishini tobora oshirib borar edi. Mana Marco Polo'ning aynan hayoti davomida ana shu 25 yillik sayohatida bosib o'tgan yo'llari. Mana umuman olganda Osiyoning deyarli ana shu o'rta asrlarda mavjud bo'lgan eng rivojlangan hududlardan u sayohatlarini davom ettiradi va Mo'g'ullarning Xubilay boshchiligidagi o'sha xonligida hattoki 17 yil xizmat qilib, hattoki siyosiy jarayonlarda ham katta rol o'ynaganligini biz tarix sahifalaridan bilib olishimiz mumkin. O'rta asrlar bozorlari hali unchalik rivojlangan bo'lmasa-da, hattoki kichik-kichik bir shaharlarda ham mavjudligini biz ahamiyatli deb olishimiz mumkin. Ana shu kichik shaharlarda haftaning bir yoki ikki kunida
bozorlar uyushtirilar edi. Lekin yirik shaharlarda albatta bozorlar muntazam bo'lishi ta'minlanib turilgan. Mol ayirboshlash va savdoning o'sishi shaharlarda bozorlar qurilishiga ehtiyoj sezila boshladi. Lekin bozorlar bo'lmagan holatda dastlab ana shu cherkovlar bo'yida yoki qirg'oq bo'ylarida, ya'ni dengiz orqali olib borilgan savdo jarayonlarida, demak, qirg'oq bo'ylarida tashkil topgan ekan. Keyingi davrlarda esa maxsus ana shu savdo aloqalarini olib borish uchun Yevropada yopiq bozorlar tashkil topa boshladi. Birinchilardan bo'lib Londondagi birinchi yopiq bozor bu Blackwell Hall, ya'ni 14-asr oxirida qurib bitkazilgan ekan. Bozorlar ma'lum buyumlar yoki mahsulotlarni sotishga ixtisoslasha boshladi. Ya'ni ma'lum bir mahsulot doimiy ravishda o'zining bir kichik bozori rastasiga ega edi. Ana shu bozorlarning rivojlanishi natijasida endi banklar ham tashkil topish boshladi. Nima uchun banklar kerak edi? Chunki savdogarlar o'z pullarini boshqa mamlakatlarning pullarining, demak, qiymatiga almashtirib olishi uchun albatta banklar juda yaxshi xizmat qilishi mumkin edi. Va natijada aynan bank yuzaga keldi. Ya'ni bank italyancha banco atamasidan paydo bo'lgan bo'lib, ya'ni kursu sarrof do'konidagi o'rindiq nomidan olingan ekan. Yodingizda bo'lsa, sarrof atamasi aynan, demak, O'zbekiston tarixida ham ushbu tarixiy termin bilan tanish edingiz. Ya'ni sarroflar, bular aynan ana shu bank xodimlari vazifasini bajaruvchi, ya'ni savdogarlarga xizmat qiluvchi, ularning pul qiymatlarini, tanga pullarini, demak, saqlab berish va ayirboshlash uchun xizmat qiladigan hunar, kasb hunar egalari edi. Dastlabki banklar 14-15 asrlarda Italiyaning yirik shaharlarida paydo bo'la boshladi. Ya'ni yodingizda bo'lsa, Italiyaning eng yirik shahar respublikalari bu aynan savdo aloqalari rivojlangan Venetsiya va Genuya edi. Banklardan tashqari endi yarmarkalar ham rivojlana boshladi. Yarmarka nima? Ulgurji savdo bo'ladigan, turli mamlakat savdogarlari qatnashadigan va mol sotish va ayirboshlash joyi nomi hisoblanar ekan. Ya'ni yarmarkalarda asosan mahsulotlar ko'p miqdorda, ya'ni ulgurji olib borilganligi uchun bu bozorlar ham asta-sekinlik bilan tashkil topa boshladi. O'rta asrlar Yevropasining eng mashhur yarmarkasi bu Fransiyaning shimol-sharqidagi Champagne grafligida joylashgan, ya'ni markazi Reims shahri bo'lgan graflik hisoblanar ekan. Mana tasvirda ana shu o'z zamonasi rasmlari tomonidan Champagne grafligida tashkil qilingan yarmarkaning tasviri keltirilgan. E'tibor bersangiz, ushbu yarmarkada ham turli xil matolar, deylik, Osiyo mintaqasidan olib kelingan o'sha matolarni savdosi, ulgurji savdosi amalga oshirilayotganligi tasvirlangan. Mana ushbu suratda ham yarmarkani tasvirlangan holatini ko'rishimiz mumkin. Endi esa sekin-sekin iqtisodiy munosabatlar, ya'ni savdo aloqalari rivojlanishi natijasida yana bir iqtisodiy bir qurilma, ya'ni birja yuzaga kela boshlabdi. Birja atamasi Brugge shahridagi Bursi mehmonxonasi yaqinida savdogarlar to'planadigan joy nomidan kelib chiqqan ekan. Savdoning yuksalib borishi natijasida Yevropada turli mamlakatlar savdogarlari to'planib, pullarni almashtiradigan joylar bular birjalar hisoblanar ekan. Birjalar nafaqat, demak, ulgurji bozor vazifasini, balki katta miqdordagi qiymatga ega bo'lgan qimmatbaho qog'ozlarni ham o'zlarida almashishi yuzaga kela boshladi. Mana tasvirlardan e'tibor bersangiz, birjani bir ko'rinishi, dastlab yuzaga kelgan birjalarning tasvirini ko'rishimiz mumkin. Dastlab birinchi birja 1409 yilda Bryuggeda
Antwerpen'de ise 1460 yılda, Lyon şehrinde ise 1462 yılda tashkil topgan ekan. E'tibor bersangiz, bu G'arbi Yevropadagi şehirler, yani dengiz bo'ylarida joylashgan şehirler idi. Dengiz orqali olib borilgan savdo yo'llari, savdo munosabatlari endi tobora ana shu quruqlikda olib borilgan savdo yo'llaridan ko'ra keskin ravishda rivojlana boshladi. Nima uchun? Chunki quruqlikda ko'proq, demak, savdogarlarga nisbatan taziqlar yoki qaroqchilik holatlari ko'p bo'lganligi uchun ko'p savdogarlar savdo ni asosan dengiz orqali amalga oshirishga harakat qilishdi. Mana aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, ushbu mavzuni siz darslikdan o'qib, yana ham bilimlaringizni mustahkamlab olasiz va quyidagi topshiriqlarni o'zingizga belgilab oling. Albatta, birinchi navbatda bugungi mavzuni o'qiysiz va darslikning 73-chi sahifasida berilgan savollarga javob yozing va mavzuda uchragan tarixiy atamalarni yod oling. Shu bilan aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, bilimga chanqoq, izlanuvchan aziz o'quvchilar. Sizlar bilan yana birgalikda 7-sinf biologiya darslarini davom ettiramiz. Tayyormisiz? Unda dastlab biz o'tilgan mavzuni mustahkamlab takrorlab olamiz va keyin yangi mavzuni davom ettiramiz. O'ylaymanki, siz o'tilgan mavzular yuzasidan berilayotgan topshiriqlarni, vazifalarni o'z vaqtida va a'lo darajada bajarib boryapsiz. Biz sizlar bilan o'tgan darsimizda lansetnik tuban tuzilgan xordali hayvon mavzusini o'tgan edik. Siz lansetnik haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lgan edingiz. Xo'sh, lansetnikni kashf qilgan olim kim? Karl Linney, Kovalevskiy, Robert Brown. To'g'ri javobini topdingizmi? Keling, unda javobingizni tekshirib ko'ramiz. Demak, lansetnikni Kovalevskiy kashf qilgan ekan. Bugungi mavzuni daftaringizga yozib oling. Baliqlarning tashqi tuzilishi, skeleti, suzgich pufagi mavzusi. Aziz o'quvchilar, mana ko'rib turganingizdek, e'tibor bilan rasmga qaraydigan bo'lsangiz, baliqlarni rang-barangligi, xilma-xilligini ko'rishimiz mumkin. Baliqlarga umumiy holatda ta'rif beradigan bo'lsak, ular suvda yashovchi xordali hayvonlardir. Ularning tanasi ikki yondan siqilgan, tangachalar bilan qoplangan. Ularni suzgich pufaklari ham tog' va juft suzgichlardan iborat. Ular javrasi orqali nafas oladi. Yuragi ikki kamerali. Keling, mana shu ma'lumotlar bilan to'liqroq tanishib chiqamiz. Biz baliqlarni zog'ora baliq misolida siz bilan o'rganamiz. Mana ko'rib turganingizdek, zog'ora baliqlar keltirilgan. Biz zog'ora baliqni O'rta Osiyoning tog' va daryolardan boshqa barcha hududlarda, ya'ni ularni ko'l, hovuz, hattoki sholipoyalarning iliq suvlarida ham uchratishimiz mumkin. Ularni ahamiyat berib qaraydigan bo'lsangiz, ularning uzunligi 1 metrgacha, og'irligi esa 8 kilogramdan 16 kilogramgacha yetishi mumkin. Mana zog'ora baliq. Zog'ora baliq va shunga o'xshagan ko'pchilik baliqlarning tanasi suyri shaklida. Ikki yon tomondan yassilashgan. Ahamiyat berib qaraydigan bo'lsangiz, bosh va dum qismlari ingichkaroq bo'ladi. Baliqlarning boshi tanasiga harakatsiz qo'shilib ketgan. Aziz o'quvchilar, sizga fizika darslaridan ma'lumki, suvning zichligi havoning zichligiga nisbatan yuqoriroq bo'ladi. Demak, bu o'z navbatida zichligi yuqori bo'lsa, harakatlanayotgan jismga qarshiligini ortishiga sababchi bo'ladi.
Mana shunday ularning tanasini suyuri shaklda bo'lishi ham suvning zichligiga borishga, ya'ni uni tezroq harakatlanishiga yordam beradi. Ekranlaringizda ko'rib turibsiz, zog'ora baliq. Keling, uning tashqi tuzilishi bilan tanishib chiqamiz. Mana bosh qismi tanasiga harakatchan birikkanini ko'rishimiz mumkin. Bosh qismida ko'zlari, burun teshigi, mana og'zi, mo'ylovlarni joylashganini ko'rishimiz mumkin. Mana uning javra qopqog'i. Tanasi tangachilar bilan qoplangan. Ularning suzgichlari ikki turga bo'linadi. Juft suzgichlar va tog' suzgichlar. Mana juft suzgichlarga ko'krak suzgichini va qorin suzgichini kiritamiz. Ular o'z nomi bilan ko'rinib turibdiki, juft holda bo'ladi. Tog' suzgichlarga esa orqa suzgichini, mana dum suzgichini va dum suzgichining ostida joylashgan anal suzgichini kiritamiz. Mana uning dumiga ahamiyat berib qaraydigan bo'lsangiz, ularning dumi ikkiga ajralgan bo'ladi. Va mana baliqlarda yon chizig'i. Baliqlarning suzgichlari ahamiyat berib qaraydigan bo'lsangiz, yupqa teri pardadan va uni tutib turadigan suzgich yoylardan iborat. Xo'sh, savol tug'iladi. Suzgichlar baliq uchun qanday ahamiyatga ega? Albatta, har bir suzgichning o'ziga xos vazifasi bor. Uning oldingi tomonga suzishiga, masalan, dum suzgichlari muhim ahamiyat kasb etadi. Dum suzgichi bu tog' suzgichga misol bo'ladi. Xo'sh, juft suzgichlar qanday ahamiyatga ega? Ularning juft suzgichlari tanasini muvozanatga solib turish va ular harakatlanganda burilishi yoki to'xtashiga, shuningdek, oldinga qarab sekin asta harakatlanish uchun yordam beradi. Mana ularning tanasi. Biz yuqorida ta'rif berganda ularning tanasini tangachalar bilan qoplangan deb aytdik, to'g'rimi? Mana shuni ko'rib chiqishimiz mumkin. Tangachalarni ahamiyat berib qaraydigan bo'lsak, oldingi qirrasi teriga botib kiradi. Keyingi, ya'ni orqa tomoni esa o'zidan keyingi tangachani chetiga yopishib turadi. Tangachalar baliq tanasini tashqi ta'sirlardan himoya qiladi. Lekin tangachalar baliqning suzishiga, harakatlanishiga umuman xalaqit qilmaydi. Mana tangachalarni yorqinroq ko'rishimiz mumkin. Ahamiyat berib qaraydigan bo'lsangiz, baliqlar o'sib rivojlangan sari uning tangachalari ham yiriklasha boradi. Xo'sh, tangachalar qanday ahamiyatga ega? Biz tangachalardagi halqalarga qarab baliqning yoshini aniqlashimiz mumkin. Tangachalar sirtidagi teri bezlari ajratib chiqaradigan yupqa shilliq parda baliq tanasining suvga ishqalanishini kamaytirib, uning harakatlanishini osonlashtirib beradi. Aziz o'quvchilar, baliqlarning rangi qanday ahamiyatga ega deb o'ylaysiz? Hech o'ylab ko'rganmisiz? Ularning rangi ahamiyat berib qaraydigan bo'lsangiz, atrof muhit rangiga bog'liqdir. Ya'ni chuchuk suv havzalarida yashaydigan ko'pchilik baliqlar tanasining mana yuqori tomoni, ya'ni orqa tomoni asosan balchiq rangiga o'xshash, to'q yashil rangda bo'ladi. Ularning qorin tomoni esa oqish rangda bo'ladi. Mana shu ularning rangda bo'lishi ularning suv havzasida harakatlanayotganda biz yuqoridan qaraganimizda suv tubidagi baliqlarni rangini ajrata olmaymiz. Pastdan qaraganda esa, ya'ni suv rangiga moslashib ketgan bo'ladi. Bu ularning himoya rangi hisoblanadi. Ular mana shu himoya rangi tufayli yirtqichlarning ko'ziga tashlanmaydi. Ya'ni o'zini o'zi shu orqali himoya qiladi. Zog'ora baliqning skeleti. Mana rasmga diqqat bilan qaraydigan bo'lsangiz, mana o'rtada, ya'ni tana bo'ylab o'tadigan umurtqa pog'onasi joylashgan. Umurtqa pog'onasi chala harakatchan birikkan 39-40 ta umurtqa pog'onalaridan iborat. Har bir umurtqaning tanasida mana qarab ko'rishimiz mumkin, bir juftdan ustki va ostki yoylari mavjud. Mana shu ustki yoylar qarama-qarshi o'zaro tutashishi tufayli
ular umurtqa nayini hosil qiladi. Mana shu nayda, ya'ni umurtqa pog'onasining nayida orqa miya joylashgan. Tana bo'limidagi umurtqalarga ikki yon tomondan qilichsimon qovurg'alar birikadi. Qovurg'alarning ikkinchi uchi esa muskullar orasida erkin yotadi. Mana uning dumiga ahamiyat berib qarang. Ularning dum umurtqalarida qovurg'alar bo'lmaydi. Ular ostida uzun mana qiltanoq suyakchalari joylashgandir. Baliq umurtqa pog'onasi kalla suyagi bilan harakatsiz birikib ketgan. Suzgichlar skeleti suzgich joylari va ular kamari suyaklardan iborat. Ahamiyat bering, mana shu ularning kamari suyaklarini qo'shilib ketmaganligi bilan u boshqa xordaliklardan farq qiladi. Mana uning bosh skeletiga ahamiyat berib qaraydigan bo'lsangiz, uning bosh skeleti bosh miyani himoya qiladigan miya qutisi, mana og'iz bo'shlig'ini o'rab turadigan jag'lar, javra ravoqlari va jabra qopqoqlari suyaklardan iboratdir. Demak, bu uning bosh skeleti. Zog'ora baliqning muskullari teri ostida joylashgan bo'lib, suyaklariga birikkan. Muskullarning qisqarib bo'shashi natijasida uning tanasi harakatlanadi. Baliqlar gavdasining orqa tomonida va dumida joylashgan muskullar kuchli rivojlangan. Aziz o'quvchilar, baliqlarning suzgich pufagi u qanday ahamiyatga ega? Ularning suzgich pufagi qorin bo'shlig'ida, ya'ni ichagining ustki qismida joylashgan. Pufak o'rtasidan tortilib ikkiga bo'lingan. Gaz bilan to'lgan kulrang xaltachadan iborat. Suzgich pufagi ichak bilan ingichka naycha orqali tutashgan bo'ladi. Tuxumdan chiqqandan keyin 2-3 kun o'tgach, lichinka suv yuzasiga ko'tarilib, atmosfera havosi bilan suzgich pufagini to'ldirib oladi. Pufak yuzasi kapillyar qon tomirlari bilan qoplangan. Baliqning suv yuzasiga ko'tarilishi yoki suv tubiga tushishi suzgich pufagi hajmining o'zgarishi bilan bog'liq. Suzgich pufagining kengayishi qondan ajralib chiqadigan gazlarning pufakni to'ldirishi bilan bog'liq hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, mana shu suzgich pufagi gazga to'lganda baliq yuqoriga ko'tariladi. Gazlar pufakdan ingichka nay bilan ichakka, undan jabra yoriqlari orqali suvga chiqqanda pufak puchayib qoladi. Tanasi bir muncha og'irlashgach, baliqlar yana suv tubiga tushadi. Suzgich pufagining hajmi o'zgarmasa, baliq muayyan chuqurlikda muallaq turadi. Yana bir asosiy vazifalardan biri suzgich pufagi rezonator vazifasini bajaradi. Ya'ni tovushni kuchaytirish vazifasini bajaradi. Bu esa o'z navbatida tovushni yaxshiroq eshitish imkonini beradi. Bizga ma'lum bo'lgan zog'ora baliq 20 yilgacha yashashi mumkin. Lekin uning maksimal qayd etilgan yoshi esa 47 yilni tashkil qiladi. Bundan ko'rinib turibdiki, uzoq yashash mumkin. Bugungi mavzumiz sizga tushunarli bo'ldimi? Keling, unda birgalikda quyidagi topshiriqni bajarib ko'ramiz. Zog'ora baliqning uzunligi va og'irligi qancha? 0,5 metr 4-14 kg'gacha, 1 metr 8-16 kg'gacha, 1,5 metr 10-20 kg'gacha. To'g'ri javob esa 1 metr 8-16 kg'gacha. Suzgich pufagi qanday vazifani bajaradi? Rezonator vazifasini bajaradi. Muvozanat vazifasini bajaradi. Oldinga suzish vazifasini bajaradi. Demak, to'g'ri javob esa rezonator vazifasini bajaradi. Darslikning 101-104 sahifasidagi baliqlarning tashqi tuzilishi, skeleti, suzgich pufagi mavzusini diqqat bilan o'qing.
va albatta mavzu oxiridagi savollarga javob topishga harakat qiling. Siz mavzuga keltirilgan zog'ora baliqqa tegishli rasmlarni daftaringizga chizib oling va ta'lim saytlari, qo'shimcha adabiyotlardan foydalanib, mavzuga oid qiziqarli ma'lumotlar topishga va uni daftaringizga yozib olishga harakat qiling. Bo'sh vaqtlaringizdan unumli foydalanib, berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida va a'lo darajada bajarishga harakat qiling. Bugungi biologiya darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.